Toza rossiyskiy. 6 oylik buzoq ekan. Barakasini bersin. Chorva brend. Bo'ylari 1.10 dan akalar. Korobkalari butun. Savdo bo'lyapti. Bering aka. Barakasini bersin. Hammaga assalomu alaykum. Chorva brend kanalining ashaddiy obunachilari, YouTube chorva ishqibozlari, hurmatli aka-ukalar. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Beshariq tumani Beshariq chorva bozoriga kelganmiz. Xudo xolasa buqachalarni, yosh buqalar narxlarini sizlarga qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Bugungi sanalarimiz 1 fevral 2026-yil. Haftaning yakshanba kuni. Dam olish kuni barchalaringga maroqli o'tsin deb syomkalarni boshladik akalar. Boshlanishiga Xudo xolasa realniy savdolarni, yosh buqalarni narxlarini sizlarga batafsil ma'lumotlarni beramiz. Bo'ylari 1.5 ekan. Novvoschamiz. Nech pul aka? 14 million 100 ming so'm savdosi. Polvon narsa ekan. Savdo qilyaptimi hozir? Savdo qilishyapti. Barakasini bersin. Qadrli tomoshabinlar, navbatdagi ola qora buqachamiz. Bo'ylari 1 metr. Do'mboq variantida. Kelajagi bor. Korobkalari butun. Zo'r narsa ekan. Aka, nech pul puli? Qancha qildi bozor? 15 million 700. 15 million 700 ming qildi. Toza rossiyskiy. 6 oylik buzoq ekan. Barakasini bersin. Buni sal yengilroq berasan menga. Aka ziyon bo'lib qolyapti. Bo'lmasa beraveraman. Buningni ber. Bering aka buni ham. Nech pul aka? Siz xo'p ko'ring, birdan bunday men ham chiqdi. 15 million 500 ming savdo bo'lyapti akalar. Yosh buqamiz. 15 million 500 ming. Barakasini bersin. Sotildimi aka? Qancha bo'ldi? 15 million bo'libdi. Bo'ylari 1.10. 15 million bo'libdi. Barakasini bersin. Xo'p, akalar, navbatdagi oq kumush variantidan. Shved porodaga gibrid ekan. Nech pul aka puli? 16 da. 16 kami bor. Qancha qildi bozor? Bor, aka endi molni ishlab tur, otib tursan. 15 million. Buni uningni gapiraymi-da. Bering. 15 million qilyapti. Xo'p, qadrli tomoshabinlar, Hammalaringiz Alloh taolo rozi bo'lsin. Yosh buqachalar qatoridamiz. Mana shu bir Aka, nech pul mana emassi? shu jajji qizchamizni dardini o'zlarining dardlaringdek qabul qilib, Ikkalasini 31 million 500 ming savdo qilyapti. Ko'rib turib men sizlardan faxrlanaman. Barakasini bersin. Bo'ylari 1 metr, bunisi 1.5. Sizlardek Atrofida. vatandoshlarim borligidan faxrlanaman. Azizlar, Barakasini ehsonni bersin. mukofoti faqat ehson. Ehsonda bardavom bo'ling. Qayerda yurishingizdan qat'iy nazar. Muhtoj haqiqatni 700 barobar Akalar, navbatdagi buqamiz. Bo'ylari 1.5. Nech pul ekan bu? Qancha qildi aka? Bizda zagonda yuradida, boshqa mollar ham bor. 14 million 300 ming qildi. O'zlaringizda so'rayotgan niyatlaringiz ezgu niyatlaringiz bo'lsa, Alloh taolo ziyodasiga yetkazsin. Aka, buni qancha Bu qilyapti? dunyoga mezbonmiz. Qani? O'zimizda olmagan. O'zingiz chiqmaysiz aka. Yaxshilik qiling. Qo'lingizdan 13,5 kelgan qilibdi. yaxshilik qiling. Yaxshilik qilish qo'lingizdan kelmayapti. Bo'ylari 95 shunaqa atrofida. Barakasini bersin. Deydi Xudo xolasa. Xo'p, akalar, navbatdagi buqachamiz bo'ylari 1.5 Biz bu plyus. Gulchanoxonda har bir O'zimizni soatini, joylari. har bir Qanchaga bordi? holatlarini mana shu o'zimizni Telegram 15,5 ga orqali kuzatib boribdi. boramiz. Chunki mana shu Beshariq Savdosi tumanida 15 million 500 Saxovatli ming. qo'llar Beshariq degan kanal ochilgan Telegram gruppasi. Mana shu Barakasini gruppada bersin. mana shu 4000 taga yaqin guruhdoshlarimiz a'zo, obunachi. Qanchaga bo'ladi. bordi aka bu? Shuning uchun azizlar, sizlarga ham Bu ham 15,5 qildimi? Ehsoningizni ayamanglar. Bo'ylari 1.5 plyus akalar. 15 million 500 mingsa berishmabdi. Narxlar shunday baland. Narx baland bugun. Xo'p, navbatdagi buqalarimiz. Aka, bular qanchaga bordi ikkalasi? 32 million 500 mingga bordi. Bo'ylari 1.10 dan. O'zdan ko'rib baho berasizlar. Shohli variantdan. Qadrdonlar, savdo bo'lyapti. Qancha qilyapti? 16 million 500 ming savdo bo'lyapti. Bo'ylari 1.10. Shohli variant. Barakasini bersin akalar. Keyingi buqalarimiz bo'ylari 1.10 ga, bunisi 1.5 ekan. Bu 1.15 ham chiqib qoladi. Qanchaga bordi ikkalasi? 32 million 500 ming so'm qilishibdi. Barakasini bersin. Qancha qilyapti buni? 20 million qilyapti. Boshqa odam 20 million 500 qiladi. 20 million so'm savdo bo'lyapti ekan. Rossiyskiy. 27 raqamli Nexia bir avtomobil egasi mashina Rossiyskiy akalar. 20 million savdo bo'lyapti. 27 raqamli Pritsepnoy. Xo'p akalar, navbatdagi buqamiz 19 million 500 ming qilishibdi. Bo'ylari 1.20. Akalar, orqadan ko'rinishlari. O'zing baho berasizlar. Yemga tayyor variant. Bu qanchaga bordi aka bunisi? 18 million qilishyapti. Barakasini bersin. Qancha bo'ldi aka? Qancha bo'ldi? Yo'q, sotilmadi. Sotilmadi. Buni qanchaga bordi? 17 million 500 ming qilyapti ekan akalar. Albatta buqamiz. Bo'ylari 1.10 plus 17.5. Aloqara ishqibozlariga tomoshabinlar. 827 raqamli Nexia bir Pritsepnoy avtomobil egasi. Aka, necha pulga bordi? Hozir 17 million qilishyapti. Bo'ylari 1.10 chiqib qoladi. Korobkalari butun ekan, 17 millionga berishmayapti. Kelajagi bor, yaxshi mol ekan. Xo'p, qadrdonlar. Golstein Friz. Qancha qilyapti? Baraka tova, barakasi bor bolama. Necha pul qilyapsiz aka? 33 million savdo bo'lyapti. Chorva brend. Bo'ylari 1.10 dan akalar. Korobkalari butun. Savdo bo'lyapti. 33 million so'm. Barakasini bersin. Firmani mollar ekanda. Xo'p, qadrli obunachilar, 18 million so'm savdo bo'lyapti mashinasi. Bo'ylari 1.15. O'zimiz jaydari shohli variantidan. 18 millionga berishmayapti. Barakasini bersin. Savdo bo'lyapti, realniy savdosi akalar. Bo'ylari 1.20. Qancha qilyapti? Necha pul aka? 18 million 800 ming so'm savdo bo'lyapti. Bering aka. Barakasini bersin. 19 ga 200 ming kam. Yaxshi mol ekan, polvon mol. Qadrli obunachilar, navbatdagi Rossiyskiga gibrid lovasimiz bo'ylari 1.25 plus 1.30 ga qarab ketyapti. 19.5 savdo bo'lyapti. 19.5 million. Bosinglar, obunachilar, layla bosib, Podishkada bo'laveradi. Podishkada bo'laveringlar. Mollar udar lekin. Gap yo'q mollarga. Navbatdagisi aka-ukalar, bo'ylari 1.25, korobkalari yaxshi. Qanchaga bordi aka? 20 million 200 ming so'm qilishibdi. Barakasini bersin. Akalar, sotilgan varianti. 23 million so'm bo'pti. Bo'ylari 1.20, polvon. 23 million so'm bo'pti aka-ukalar. Polvon mol ekan, barakasini bersin. Qanchadan ekan aka bular? 22 million. 22 million so'mdan kami bor ekan. Bitta shoxsiz, uchta shoxli varianti. Greenford akalar. Bo'ylari 1.10 dan. Qo'yi suyug'iga. 22 million so'mdan baho aytishyapti. Savdosini so'raymiz hozir. Qanchadan qildi aka bularni? 20 dan. 20 million so'mdan bir joyga berishmabdi. Ishqibozlarga nomer aytib ketak. 90lik 308 11 22 94lik 004 20 60 nomeriga aloqaga chiqarasizlar. 90 ta bor. Akalar soni ko'p ekan, aloqaga chiqaverasizlar. Qayerdansiz aka siz? Xudoshdanmi? Dastlabki xizmatlarni qilib berasiz, a? Aloqaga chiqaverasizlar. 90 bosh bor deyapti yana shundan. 20 million so'mdan berishmabdi. Barakasini bersin. Xo'p, qadrli obunachilar, navbatdagi Greenfordni to'qoli yuzga yuzidan. Bo'ylari 1.20. Qanchaga bordi aka? 29 million. 29 millionga bermayapsiz, a? Quloqlari ham sutgan tuyoq polvon ekan. 29 million so'm qilishibdi. Korobkalari butun, kelajagi bor. Aka nomer qoldirasizmi? 99lik 897 30 30 nomeriga aloqaga chiqaverasizlar. Kimgadir qiziq bo'lsa. Molga gap yo'q lekin. Qadrli tomoshabinlar, oxirgi buqamiz. Bo'ylari 1.20. Tog'a qanchaga bordi? 23 million 500 mingga boribdi. Hurmatli tomoshabinlar, videoda kamchilik va xatolar bo'lsa uzr so'raymiz. Oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz bitta laykni bosib, kommentariyada o'z izohlaringizni yozib ketasizlar. Ketkizgan vaqtlarga rozi bo'lasizlar. Hammaga rahmat. Salomat bo'linglar akalar.